mansabdor shaxs sifatida deputatlik maqomini yo'qotishdan qo'rqmaysizmi? Kengash raisi sifatida Toshkent shahar hokimi bu narsaga qandaydir bir qarshilik ko'rsatishayotgani yo'q. Aholiga yoqmasligi aniq edi bu qaror. Ya'ni shunaqa qarorki, qabul qilinsa kelajakda yaxshi bo'ladi, lekin hozir aholiga yoqmaydi. Mentalitetimiz shunga moyilligi bor va ichkaridan navbatdan tashqari qarorga kelgan yoki navbatdan tashqari fikrlovchi insonni o'zining fikrini ifoda qilishi har doim ham to'g'ri qabul qilinmaydi. Vaholanki, u to'g'ri bo'lishi ham mumkin. Assalomu alaykum Abidjon aka. Va alaykum assalom. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Kutilmagan savollarga tayyormisiz? Albatta. Birinchi savolimiz: mansabdor shaxs sifatida deputatlik maqomini yo'qotishdan qo'rqmaysizmi? Mansabdor shaxs sifatida deya olmayman, chunki deputat bu mansabdor shaxs emas. Bu xalq tomonidan vakil sifatida saylangan inson, xalqning vakili sifatidagi maqom desak to'g'riroq bo'ladi. Deputatlik maqomidan ayrilishdan qo'rqaman deb aytmagan bo'lardim, chunki xalq ishonch bildirgandan keyin ma'lum bir vaqt o'sha faoliyatingizni yuritasiz va istalgan paytda u maqomdan ayrilishingiz mumkin. Yo'q, bu qonunchilikda belgilangan 5 yillik faoliyat mobaynida yoki qonunchilikda belgilangan boshqa tartib bilan amalga oshirilishi mumkin va bu narsa men uchun qo'rqinchli hodisa emas. Endi javobingizda yana bir savol tug'ildi. O'zi boshqa savol tayyorlangan edi, lekin shu javobingizdan bir savol tug'ildi. Biz bilamizki, inson bir nimani yo'qotishdan qo'rqishi uchun o'sha narsani qadrini to'liq tushunib yetgan bo'lish kerak, u nimaligini. Mana sizni holatingizda deputatlik sizga nima berdi? Yoki mana ya'ni to'g'riroq qiladigan bo'lsak, deputatlikni deputat bo'lganingizdan keyin nima o'zgardi sizda? Deputatlik menga ko'proq mas'uliyat berdi va har bir o'ylayotgan, gapirayotgan, amalga oshirayotgan ishlarimni yanada ko'proq mulohaza qilib, gapirish, amalga oshirish kerakligini bildirdi deyishim mumkin. Chunki avval faqat shaxs sifatida, fuqaro sifatida o'zim uchun javob bergan bo'lsam, endi istaymanmi, istamaymanmi, bir necha ming insonning nomidan gapiraman va har bir xatti-harakatim o'sha insonlar bilan bog'liq ekanligini his qilib amalga oshirishim kerak bo'ladi. Rahmat. Keyingi savolimiz: hozirgi deputatlar, saylovdan oldingi nomzodlar, ochiqroq aytadigan bo'lsak, ancha kuchli edingiz. Partiyalar bir-biri bilan qattiq raqobatga kirishgan, nafaqat partiyalar, hatto kishi nomzodlar boshqa nomzodlar bilan bir kuchli raqobatga kirishgan, katta va'dalar berilayotgan bir vaqtlar edi. Hozir negadir ko'pchilik ko'rinmayapti. Shunga nima deya olasiz? Saylov oldi jarayonlarida faollashish jarayoni to'g'risini aytishimiz kerak. Butun dunyoda mavjud. Shu jumladan bizda yangi ochilayotgan, yangi o'zini o'zgarishlar bilan namoyon qilayotgan O'zbekiston uchun ilk saylov bo'lganligi uchun bu jarayon bizda ilk marta o'tdi deyishimiz mumkin. Tan olaylik, avvalgi saylovlar bu darajada ochiqlik bilan bo'lmagan, qanaqadir uyushtirilgan saylovlar bo'lgan. Shu nuqtai nazaridan bunday ochiq formatdagi saylov birinchi marta bo'lib o'tganligi uchun bu narsani ajab nima deymiz, xalqimiz juda g'ayrioddiy qabul qildi va shu nuqtai nazardan bu jarayon davomli shunaqa bo'lishi kerak degan tushuncha paydo bo'lgan bo'lishi mumkin. Aslida olganda butun dunyoda saylov oldi jarayonlari faol bo'ladi va saylov o'tgandan keyin deputatlar endi saylov oldi jarayonidagi faolligini ish jarayonida davom ettirishadi. Lekin rivojlangan davlatlardan farqli o'laroq bizda o'sha parlament yoki o'sha viloyat, shahar, tuman kengashlaridagi sessiyalar yoki deputatlarning faoliyati ommaviy axborot vositalarida yaxshi yoritilmaydi. Shuning uchun go'yoki deputatlar passiv holatga tushib qolgan degan tushunchaga kelib qolishga sabab bo'lyapti, chunki undan oldingi jarayonlar ham baribir ommaviy axborot vositalari orqali yoritilayotgan edi. Hozir ommaviy axborot vositalari fokusni boshqa yerga qaratganlari uchun deputatlarning faoliyati passivdek ko'rinyapti. Lekin tan olishimiz kerak, bu hamma deputatlarga tegishli emas. Ba'zi deputatlar haqiqatda passiv bo'lib qolganligi ham bor gap. Men aytmagan bo'lardimki, mutlaq hamma passivlashib qoldi, chunki ba'zi passiv deputatlarimiz saylov oldi jarayonining o'zida ham passiv edi. Siz o'zingizni aktiv holatdan
ozgina orqaga chekindi deb hisoblaysizmi? Chekinish deb hisoblamayman, chunki saylovoldi jarayonida to'g'ri to'laqonli har kuni shu ustida ishladik, har kuni ommaga ma'lumotlar taqdim bordik, har kuni efirlar qildik. Bu saylovda g'alaba qozonish uchun birlamchi asosiy vositalardan biri edi, chunki biz ovoz olishimiz kerak edi, xalqqa o'sha nima qilmoqchi ekanligimizga ishontirishimiz kerak edi. Endi qo'yilayotgan vazifadan kelib chiqib, harakatingiz ham o'shanga mutanosib bo'lishi kerak. Biz saylovdan o'tgandan keyin o'sha berilgan va'dalarni amalga oshirish uchun endi ko'proq sessiyalarda, sessiyaga material kirgizadigan doimiy komissiyalarda faollik bildirishimiz kerak. Bu normal holat deb o'ylayman. Bu jarayonni yoritilish, yoritilmaslik masalasi hozir aytganimdek, bu ikkinchi masala hisoblanadi, lekin faollik pasaydi o'zimda deb men hisoblamayman. Rahmat. Siz birinchi marta deputat bo'ldingiz. Albatta. Demak, Toshkent shahar xalq deputatlari kengashi deputatsiz, birinchi marta deputat bo'ldingiz. Saylovdan oldingi xalq deputatlari kengashi haqidagi tasavvurlaringiz va bugungi hayotdagi reallik orasida farq bormi? To'g'risini aytaman, avval deputatlarni faoliyati bilan bog'liq bo'lgan majlislarda ishtirok etganman bir necha marta va u yerdagi o'sha qo'poroq bo'lsam aytaman, mudroq kayfiyatdagi majlislarni ko'p kuzatganman va o'ylaganmanki, bu jarayon uzoq davom etishi kerak emas, tezroq qanaqadir o'zgarish qilishga ehtiyoj bor va shuning uchun ham o'sha yerdagi deputatlar, uyg'oq bo'lgan deputatlar o'tirsa jarayon jadallashadi deb o'ylaganman. Shuning uchun ham deputat bo'lishga rozi bo'ldim va harakat qildim. Va bugungi kunda ko'rib turibman, avval men ko'rgan o'sha mudroq majlislar, shu paytgacha 4 ta sessiya o'tgan bo'lsa, birontasida bunday holat kuzatilgani yo'q. Har doim jo'shqin kayfiyatda jiddiy mavzular alohida muhokamalar talab qilinyapti. Ba'zi holatlarda qaytarib yuborilayotgan masalalar bor deputatlar tomonidan va jiddiy tashabbuslar bor. Shu jumladan maqtanishga o'xshab ko'rinsa ham, men o'zimda ham bir necha marta tashabbus bilan chiqish holatlarini amalga oshira oldim. Bir necha marta raddiya bildira oldik o'sha berilayotgan masalalarga yoki hisobotlarga, ijro organidan kelgan hisobotlarga va bironta deputat yoki bir kengash raisi sifatida Toshkent shahar hokimi bu narsaga qandaydir bir qarshilik ko'rsatishayotgani yo'q. Ya'ni qaytaga olqishlanyapti. Deputat, faol deputatlar taklif kiritayotgan, savol berayotgan, muhokamaga aktiv qo'shilayotgan deputatlar qaytaga qo'llab-quvvatlanyapti. Deputatlik imtiyozi haqida suhbatlashsak, ya'ni bu qanday imtiyoz beradi? Nega hamma deputat bo'lishga qiziqadi? Yoki o'sha nomzodlar saylovdan oldingi saylovoldi kurashlardagi jo'shqinliklarining sababi nima bo'lishi mumkin? Deputatlarning oyligi juda balandmi yoki juda ko'p imtiyozlar beriladimi? Qanday buni tushunsak bo'ladi? Bunchalik kurashga kirishish uchun nimadir bo'lishi kerak bu deputatlikda odamni qiziqtiradigan. Deputatlik imtiyozi va oylik masalasida juda ko'p savol berishyapti. Ayniqsa saylanganimdan keyin shu narsa ko'p so'ralyapti. Deputatlarni toifalar haqida ozgina gapirsak, javob to'laqonli bo'ladi. Birinchisi bu Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputati va viloyat shahar kengash deputatlari va tuman kengash deputati. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi deputatlari doimiy ravishda o'sha yerda ishlashadi va ular oylik olib ishlashadi. Bir nechta deputatga bitta xizmat mashinasi bor. Pastdagi quyi qatlamda ishlaydigan viloyat, tuman, shahar kengashidagi deputatlarda doimiy ravishda ishlashmaydi. O'shaning hisobiga ular oylik maosh bilan ta'minlanmagan va shu jumladan xizmat mashinasiga ham ega emas. Imtiyozlar masalasiga keladigan bo'lsak, transport, jamoat transportidan bepul foydalanish imtiyozi mavjud qonunchilik bo'yicha, lekin shu kunda deputatlardan, jamoat transportidan foydalanadigan deputatlar bilan shu masalada gaplashganimizda bu imtiyoz amalga oshmayotganligini aytishdi. Ya'ni deputatlar hozir jamoat transportidan bepul foydalana olmayapti. Umumiy tartibda? Umumiy tartibda. Boshqacha qilib aytadigan bo'lsak, oddiy fuqarodan deyarli hech qanday imtiyoz bo'lmayapti hozircha. Nega bunchalik unda qattiq kurashishga kirishgan ular saylov oldi? Bu qiziq savol. Saylovoldi kampaniyasida bu savol juda ko'p uchragan edi, shu savolga ham javob bergan edim, yana bir marta takrorlashimga to'g'ri keladi. Demak, men kuzatishlarim natijasida ko'rgan ikkita xulosani aytishim mumkin. Davlat
strukturasida ishlaydigan ba'zi mansabdor shaxslarga bu o'sha yerda ishlash, deputat sifatida faoliyat saylanib faoliyat yuritishi uni keyinchalik yuqoriroq lavozimga ko'tarilishiga turtki bo'ladi degan tushuncha mavjud. Biznes vakillari, ya'ni tadbirkorlarda bu biznesni himoyalash imkoniyati, chunki bilamiz, deputatni daxlsizlik maqomi berilgan. O'sha daxlsizlik maqomi orqali o'zini biznesini himoyalashga qaratilgan ambitsiyalari bor deb o'ylaganman. Endi amalda har bitta odam albatta shu ishni qilyapti demayman, lekin kuzatishlarim shunaqa xulosaga kelishga sabab bo'lgan. Va shu jumladan 3-chi toifa deputatlarimiz ham bor. Haqiqatda o'sha xalqimizni farovonligiga hissa qo'shish, haqiqatda o'zgarishlarga sababchi bo'lish uchun xolis yaxshi niyatda deputatlik martabasiga intilgan insonlar ham bor. Shu o'rinda qo'shimcha qilib ketishim kerak bo'ladi. Qaysiki saylovda ishtirok etishimga asosiy turtki sabab bo'lganlardan narsalardan bittasi ham shu. Ya'ni kamina davlat strukturasida ishlamayman. O'sha bilan birga shaxsiy biznesim mavjud emas. Bu o'zimni deputatlik faoliyatimni xolis amalga oshirishim uchun imkoniyat deb bildim va kimdir shu narsani amalga oshirish kerak bo'lsa, demak, men o'zimdan boshlashim mumkin degan to'xtamga kelib, deputatlik uchun saylovlarda ishtirok etishga qaror qilganman. Rahmat. Ochiq gapirayotganingiz uchun alohida yana bir tashakkur izhor etamiz. Endi mana shu javobingizdan keyin yana bir savol tug'ildi. Ya'ni mana meni yo'qotadigan narsam yo'q edi, shuning uchun men deputatlikka juda qattiq kirishdim dedingiz. Biz buni ko'rdik ijtimoiy tarmoqlarda. Biz ham sizni okrugingizda bo'lmasa ham qattiq muxlis bo'lib qoldik. Shu odam saylansin deb juda bir istadik bu narsani. Alhamdulillah, mana siz deputat bo'lib saylandingiz. Endi keyingi savol. O'zi xalq deputatlari Toshkent shahar kengashining qanday vakolatlari bor? Ya'ni siz deputat bo'lib, biz bilamiz sizni bir kuchli fuqarolik pozitsiyasiga ega inson sifatida avvaldan tanib yurganmiz. Siz shu xalq deputatlari Toshkent shahar kengashi deputati bo'lishga harakat qildingiz. O'zi bu kengash qanday vakolatlari bor? Xalq tilida aytadigan bo'lsak, qo'lidan nima ish keladi bu deputatlarni? Deputatni vakolatlari masalasiga keladigan bo'lsak, o'zimda parlament yoki o'sha kengash strukturasi, ya'ni xalq tomonidan saylab amalga oshiradigan strukturalar butun dunyoda eng oliy organ hisoblanadi. Eng oliy organlardan biri, davlat boshqaruvidagi eng oliy organlardan biri hisoblanadi. Biz strukturani umumiy tushunchasi bizda konstitutsiya bo'yicha qonun chiqaruvchi, ijro etuvchi va sud organi bo'ladigan bo'lsa, qonun chiqaruvchi organ ekvivalent sifatida Toshkent shahar kengashi shu hududni eng oliy organ hisoblanadi va xalq nomidan qabul qilinadigan qarorlarni Toshkent shahar hududi bo'yicha deyarli hammasini qabul qiladi. Qabul qilish vakolatiga ega. Bu mahalliy byudjetni taqsimoti va shaharni ertangi kunini belgilash bilan bog'liq bo'lgan deyarli barcha qarorlar deyishimiz mumkin. Toshkent poytaxt shaharligini hisobga oladigan bo'lsak, O'zbekistonni poytaxt sifatida qolgan viloyat va tumanlar, shaharlar, shaharchalarga Toshkent etalon sifatida bir vaqtda o'zi Toshkentda qabul qilingan qarorlarning kuchi butun O'zbekistonga aks etalon sifatida ta'sir o'tkazadi. Shunday qarorlardan keltira olasizmi? Masalan, endi men avval deputat bo'lmaganim uchun hozirgi deputatlik faoliyatimdan aytishim mumkin. Shaxsan o'zim tomonidan ko'tarilgan masala bu bittasi poliklinikalarda boshlangan qurilishni, meni okrugim va Uchtepa tumanida boshlangan qurilishni to'xtab qolganligi va shuning orqasida aholini tibbiy xizmat olish mobaynida sarson bo'layotganligi masalasini sessiyaga kun tartibiga olib chiqdik va shu jarayonni tezlashtirish bo'yicha sessiya qarori qabul qilindi. Bu oddiy misol, boyaga aytganingizdek, xalqqa nima beradi degan masala. Bu bir, yana bir holat. Bilasiz, Xadrada avvalgi sirkni yonida bosib o'tiladigan fontan qo'yilgan yo'l yopiq hozir. Shu yo'lni yopiqligi o'sha atrofdagi hamma chorrahalarga qo'shimcha yuklamani keltirib chiqargan. O'sha hududdan saylangan deputatimizni tashabbuslari bilan shu yo'lni qayta ochish masalasi kun tartibiga kiritilyapti. Oddiy fuqarolarimiz, shaharliklar, mehmonlar agar shu qaror qabul qilinadigan bo'lsa, bahramand bo'lishadi deb o'ylayman. Shunga o'xshagan fuqarolarni to'g'ridan-to'g'ri muammosi
bo'lgan kundalik muammosi bo'lgan masalalarni deputatlar ko'tarib chiqishyapti, muhokamalar bor va o'ylaymanki, oddiy odam bu narsani har doim ham deputat orqali bo'layotganligini sezmasligi mumkin, lekin amalga oshirilayotgan ishlar bor va men boyagi savolingizga qo'shimcha tariqasi aytib ketaman, ya'ni kengashga bo'lgan munosabat. Hozirgi kengashning faoliyati men o'ylaymanki, to'g'ri mukammal emas, lekin ancha yaxshi. Avvalgisidan yaxshi. Avvalgisidan ancha yaxshi deb o'ylayman. Chunki juda faol. Siz aytdingiz, Xadradagi bir yo'lni ochilish masalasi. Demak, siz shu masalani ko'tarib, siz yoki boshqa bir deputat shu masalani ko'tarib sessiyaga qo'ysa va sessiyada shu yo'l ochilsin degan qaror qabul qilinsa, bu demak, shahar hokimligi uchun majburiy bo'ladi. Albatta. Va ular uni amalga oshiradi, amalga oshiradi. Chunki bu masalalar to'g'ridan-to'g'ri shahar aholisining hayoti bilan bog'liq va shahar aholisining hayoti bilan bog'liq bo'lgan bunaqa qarorlar juda ko'p qabul qilinyapti va amalga oshirilyapti. Hozir misol uchun deganingiz uchun ikkita sodda misollarni keltirdim. Bunaqa misollar juda ham ko'p. Deyarli har sessiyada bu narsalar kun tartibiga ko'rib chiqiladi va o'sha kun tartibida qo'yilgan masalalar ertangi kundagi nafaqat bir bugun insonlarning hayotini yaxshilaydi, ertangi kundagi shahar taqdiri. Chunki ertangi biz shu yerda yashar ekanmiz, farzandlarimiz, avlodlarimiz shu yerda yashaydi va u biz keyingi avlodga qoldirayotgan shahar jahon hamjamiyatida tutgan shaharning o'rni miqyosidan rivojlangan to'laqonli shahar desa o'zini yurtni ko'rki bo'ladigan poytaxt shaharni albatta biz qoldirishni xohlaymiz. O'shanaqa talablar asosidagi qarorlarni qabul qilishga harakat qilyapmiz. Biz bilamiz, Toshkent shahar hokimining normativ tusdagi qarorlari albatta kengashda tasdiqlanishi kerak. Hozir kungacha shunday qarorlar ko'rib chiqildimi yo hali? Toshkent shahri hokimiyati miqyosidagi yoki bo'limlari tarzidagi qarorlar kiritilyapti va bir nechta unaqa qarorlar kun tartibiga qo'yilgan, kengashning tasdiqi orqali amalga oshirilgan va bu yerda bir narsani aytib ketishim kerak. Toshkent shahar hokimi Jahongir Ortiqxo'jayev o'zlarida bu narsaga xayrixohlik bor. Qaysiki qarorni bir kishi qabul qilib, uni orqasida kelib chiqadigan mas'uliyatni bir kishi yuklagandan ko'ra uni yaxshiroq, pishiqroq bo'lishi uchun kengashga muhokamaga qo'yib, kengash muhokamasi asosida kengash qarori bilan qabul qilinishi maqsadga muvofiq degan tashabbuslarni o'zlari tomonidan bildirilyapti. Ma'lum o'ylaymanki, bu zo'r narsa. Ya'ni ijro organi o'z boshimchalik bilan qaror qabul qilishdan ko'ra kengash tasdiqidan, ya'ni xalqning vakillari saylangan vakillari tomonidan muhokamadan o'tkazib, keyin tasdiqdan o'tkazish maqsadga muvofiq deb qaror qilish, shu narsani amalga oshirayotgan bu yaxshi mesej beradi, yaxshi signal deb o'ylayman. Qaysidir bekor qilingan, ya'ni kengash tomonidan bekor qilingan qarorlarni eslay olasizmi? Eslay olaman. O'zim faoliyatimda bizda Toshkent shahar jamoatchilik kengashi tomonidan loyiha taqdim etildi. To'rtta loyiha. To'rtta loyihada o'sha shahardagi ma'lum bir muammolarni yechishga qaratilgan edi. Shundan 3ta loyiha deputatlarning tashabbusi bilan rad etildi. Bitta loyiha qisman rad etildi, ikkita loyiha to'liq rad etildi. O'sha rad etilish mobaynida umumiy qiymati adashmasam 5 milliard so'mdan oshiq mablag' tejaldi deyishimiz mumkin. Tejaldi qaysi ma'noda? Ya'ni maqsadli emas shu yo'nalishga sarflash degan to'xtamga kelindi deputatlar tomonidan. Men o'ylaymanki, bu yaxshigina signal beradi deputatlarimiz faolligi haqida. O'sha rad etishga o'zimni fikrimni bildirib, bu narsa noloyiq ekanligini bildirgan deputatlar ichidan o'zim ham bo'lman. Shu joyda aniqlik kiritish uchun biz bilamiz, Gretsiyada bir inqiroz davrida avvalgi bosh vaziri avvalgisidan ham oldindir balki inqiroz bo'lgan, 2000-yillarning oxirida Gretsiyada inqiroz bo'lganda shunaqa bir qaror qabul qilish kerak bo'lganki, juda ham jiddiy. Kelajakda bu qarorni ijrosi natijasida davlatni rivojlanish yaxshi ketadi, davlat rivojlanadi, lekin hozirgi kunda, ya'ni o'sha qabul qilinayotgan kunda aholiga yoqmasligi aniq edi bu qaror. Ya'ni shunaqa qarorki, qabul qilinsa kelajakda yaxshi bo'ladi, lekin hozir aholiga yoqmaydi. Shu qarorni qabul qilish kerak bo'lgan deputatlar, deputatlar qarorni qabul qilish kerak bo'lgan shunday yo'l tutishgan. Har bir deputatni shu qarorga ha yoki yo'q degan ovozini ochiq e'lon qilishgan. Ya'ni
aytaylik masalan 100 ta deputat bo'lsa, shundan nechtasi shu qarorga yo'qlab ovoz berdi, nechtasi shu qarorga yo'q deb, ya'ni birinchisi ha, ikkinchisi yo'q deb ovoz berganlar aniq etildi. Ya'ni mas'uliyatni ko'rsatish uchun shunaqa ish qilindi. Endi siz nima deb o'ylaysiz? Bizda ham ovozga qo'yilgan qarorlarga kim ha degani, kim yo'q deganini ochiqlash qanchalik bizga to'g'ri keladi shu narsa hozirgi holatimizda? Parlamentda, ya'ni Oliy Majlis Qonunchilik palatasida ovoz berish elektron ravishda yashirin amalga oshiriladi. Toshkent shahar kengashida, tuman kengashlarida ham shu jumladan viloyatlarda ovoz berish ochiq. Boshqacha qilib aytganda, ommaviy axborot vositalari yerda ishtirok etayotgan bo'lsa, bemalol kimni nimaga ovoz berganini ko'rish mumkin. Ya'ni ovoz berish yashirin jarayon yo'q bizda. Ochiq ovoz beriladi va shu nuqtai nazardan aytamanki, hozir men rad javobini berganman deb bemalol aytolmayapman. Qolgan masalalar ham xuddi shunaqa. O'zi nima deb o'ylaysiz? Nimaga yashirin va ochiq ovoz berishlar? Masalan, mana parlamentda aytdingiz, yashirin ovoz berish yo'llari. O'zi bu nima desam ekan, bu qoida deydimi? Nimaga asoslangan o'zi yashirin va ochiq ovoz berish? Yashirin ovoz berishni ham, ochiq ovoz berishni ham o'zini o'ziga yarasha ijobiy va salbiy tomonlari bor. Yashirin ovoz berishda inson uni berilgan ovozidan keyingi kelib chiqadigan oqibatni o'ylab turib, ya'ni ovoz qaror qabul qilishdan keyin kelib chiqadigan ovoz oshkora bo'ladigan bo'lsa, kelib tushadigan bosimni his qilmasdan xolis o'zi nima o'ylayotgan bo'lsa, o'sha ovozni berish uchun yashirin ovoz berish yo'li taklif etilgan va amaliyotda joriy qilingan tarixdan oladigan bo'lsak. Lekin shu bilan birga yashirin ovoz berishni yomon tomoni boyiga yetganingizdek, o'zi qabul qilgan qarorni mas'uliyatini qanchalik his qiladi ma'nosida. Ochiq ovoz berishni yaxshi tomoni boyiga yetganimizdek, bu inson ochiq ovoz beradi, o'sha uni mas'uliyatini to'laqonli o'z bo'yniga ola oladi. Lekin shu bilan birga ochiq ovoz berish ba'zi paytda o'zini fikrini to'liq ifoda qilish imkoniyatini bermasligi mumkin, chunki omma ko'rib turibdi, bilib turibdimi, demak qaysidir gapirgan gapini isbotlab berishi boshqa qilish mumkin. Siz shunaqa holatlar bo'ladi, siz nimadir xohlaysiz, bu deputat bo'lish shart emas, hayotda ham nimadir xohlaysiz, lekin ko'pchilik ommani o'zingizga qarshi qayramaslik uchun o'sha omma nimani xohlayotgan bo'lsa, o'sha qarorga ko'nishga majbur bo'lasiz. Mana shunga o'xshagan holatlarni oldini olish uchun, chunki ertaga bu shahar taqdirini, xalqning taqdirini, yurtning ertasining taqdirini hal qilayotgandan keyin yashirin ovoz berish xolis bo'lishini ta'minlash nuqtai nazaridan kiritilgan. Bu faqat O'zbekistonda emas, bir nechta davlat parlamentlarida bor va shu jumladan ochiq ovoz berish usuli ham parlamentlarda qo'llaniladi. Masalan, uchun Yaponiya parlamentida. Demak, bu amaliyot ham bor. Bunisi ham bor. Ba'zi davlatlarda bunisi muhimroq deb hisoblanadi, ba'zi davlatlarda bunisi muhimroq deb hisoblanadi, xavfsizroq hisoblanadi. Chunki aytib o'tishimiz kerak, yashirin ovoz berishda odatda elektron vositalardan foydalaniladi. Elektron vositalarni manipulyatsiya qilinmayotganligini isbotlash muammosi ham kelib chiqqanligi uchun ba'zi davlatlar, masalan Yaponiya misolida aytadigan bo'lsak, qanchalik texnologiya rivojlangan bo'lmasin, ochiq ovoz berishga saqlanib qolingan. Mana Yaponiyani ham ochiq ovoz berishdi deysiz. Men boya aytdim, Gretsiyada shunaqa holat bo'lgan. Sizningcha demokratiya sharqda ko'proqmi, g'arbda ko'proq joriy etilganmi? Bugungi kundami? Bugungi kunda. Endi sharq va g'arb demagan bo'lardim, chunki sharq va g'arb deb ajratish o'ta nisbiy. Endi geografik nuqtai nazardan bu tabiiy, lekin bu siz berayotgan savol siyosiy savollik nuqtai nazardan olgan bo'lsak, sharqda ham shunaqa davlatlar bor, o'sha demokratiya agar xalq irodasini ifoda qilish yo'li bilan hokimiyatni boshqarish deb hisoblaydigan bo'lsak, shunaqa davlatlar bor. Bu Singapur misolida, Malayziya misolida olishimiz mumkin yoki Yaponiya misolida ham olishimiz mumkin. Demokratiyani haligi normal standartlar, ideal standartlari deb oladigan bo'lsak, ancha munchasini bemalol ko'ramiz. Shu jumladan g'arbda ham bor shunday davlatlar, lekin shu bilan birga demokratiyani bo'g'ilish holatlari, elementlarini masalan Amerikani o'zida ham kuzatishimiz mumkin. Fransiyada bor hattoki. O'shaning uchun g'arb va sharq deb bo'lmagan bo'lardim. To'g'ri, ko'proq g'arbda demokratik elementlarni ko'proq kuzatamiz. Hududlar miqyosida gaplashib turib, hukumatlar bilan aloqaga kiradigan bo'lsak, o'shanda to'g'riroq bo'ladi deb o'ylayman. Demokratiyani qaysi elementlari bizga kerak, qaysi biri kerak emas masalasi va o'sha o'y ustida o'ylasak to'g'riroq bo'ladi deb o'ylayman. Demokratiya bu umumiy tushunchada, to'g'risini aytishimiz kerak. Bu demokratiya umumiy tushuncha, buni 2 kere 2 to'rdek tayyor qolipi yo'q.
so'z erkinligi bitta ko'rinishi bo'ladigan bo'lsa, matbuot erkinligi ikkinchi ko'rinishi, e'tiqod erkinligi uchinchi ko'rinishi, qonun ustuvorligi to'rtinchi ko'rinishi, o'sha xalq hokimiyati elementlari ko'p, o'sha elementlarini hamma har xil talqin qiladi, hamma har xil o'z qonunchiligini aks ettiradi. Ya'ni aniq etalon yo'q, demokratiya g'arbda ko'p deyilgan bo'lsa ham, g'arbning o'zining qonunchiligida bir-biriga nomutanosibli holatlari ko'p. Ya'ni qat'iy bir narsa deb tushunmaslik kerak. Ya'ni ma'lum bir ramkalarga tushirib, shu bilan baholab bo'lmaydi buni. Umumiy tamoyillari bor va o'sha umumiy tamoyillarini o'zicha akslantiradi. Endi bu qo'shimcha savolni, boyagi savolni, boyagi javobingizdan keyin yana bir savol bersak, siz aytdingizki, yashirin ovoz berishdi, ko'p o'sha sessiyalar davomida yashirin ovoz berishdi, oqibatini o'ylab degan so'zni aytib ketdingiz. Ya'ni gapga yetib ketdingiz, oqibatini o'ylab sal yashirin ovoz bergan ham ma'qul degandek. Savol. Deputat sessiyada ma'lum bir qarorlar yuzasidan ovoz berayotganda oqibatini, ya'ni uning shaxsiy hayotida keyin ta'sir qilishi mumkin bo'lgan oqibatini o'ylash kerakmi yoki yo'qmi? Yo, endi kerak. Kerak emas, masalan, endi tan olaylik, biz deputat deganda qanaqadir vazifalar yuklar ekanmiz, u yuklanayotgan obyekt insonligini esdan chiqarishimiz kerak emasdi. Bu haligi robot bo'lsa yoki bir qanaqadir bir kompyuter bo'lsa ekan, knopka bossak bajaraveradigandi. Deputat ham inson, oddiy siz bilan menga o'xshagan inson, u ham o'sha insonlar his qilishi mumkin bo'lgan narsani his qiladi. Insonlarda mavjud bo'lgan yaxshi va yomon, ijobiy va salbiy xususiyatligiga, shu jumladan oilasi, ota-onasi, farzandlari bor va oddiy odamlardan boshqacharoq inson sifatida unga oddiy odam ko'tarishi mumkin bo'lmagandan ko'proq vazifani yuklash ham noto'g'ri. Ya'ni siz farzandingizni qanaqa yaxshi ko'rsangiz, u ham xuddi shunaqa yaxshi ko'radi. Qanaqa qayg'ursangiz, u ham xuddi shunaqa qayg'uradi. Ya'ni o'zini oilasini yoki yaqinlarini xatarga qo'yib buni qilishga majburdi degan yuklamani qo'ymaslik kerak. Bu ma'lumiyma deputat nuqtai nazaridan emas, o'zi istalgan insonga bunaqa vazifa yuklatmaslik kerak. Endi bosim nuqtai nazaridan keladigan bo'lsak, bu bosim albatta qanaqadir oqibatli bosim bo'lmasligi mumkin. Ya'ni xavf xatar nuqtai nazaridan bo'lmasligi ham mumkin. Shunaqa holat bo'ladi, siz nimagadir ovoz berasiz-da, o'sha ovoz berishingiz natijasida siz unga qarshi ekanligingizni kimdir ko'rsa, meni qo'llab-quvvatlamadi ma'nosida siz bilan munosabat o'zgarishi mumkin. Shaxsiy munosabat. Shaxsiy munosabati. Deylik, loyihani olib kelgan odamga bu loyihaga qarshiman degan ovozni berdingiz, misol uchun. Yoki kimdir bir narsa, u sizni do'stingiz. Do'stingiz bo'lishi mumkin, boshqa. O'shunaqa paytda insoniy munosabatni buzmaslik uchun yashirin ovoz berish bo'lsa, unga qarshi ovoz beraveradi, ya'ni fikriy. Endi tan olaylik, biz jamiyat nuqtai nazaridan hali to'liq hamma o'z fikrini to'laqonli ifoda qilishga o'rgangan jamiyat emasmiz deb tan olishimiz kerak. O'sha jamoaviy muhitda tarbiyalanganligimiz uchun jamoani ruhidan kelib chiqib qaror qabul qilishga o'rganganmiz. Ayniqsa bizning mentalitet. Mentalitetimiz shunga moyilligi bor va ichkaridan navbatdan tashqari qarorga kelgan yoki navbatdan tashqari fikrlovchi insonni o'zining fikrini ifoda qilishi har doim ham to'g'ri qabul qilinmaydi. Vaholanki u to'g'ri bo'lishi ham mumkin. Shu nuqtai nazaridan yashirin ovoz berishdagi deputatlarni qanaqadir imtiyozlari bor bo'ladi deb o'ylayman. Oqibatlar haqida suhbatlashdik. Endi keyingi savolim shunga yaqinroq ham bo'lishi mumkin. Tasavvur qiling. Xalq deputatlari kengashini ma'lum bir sessiyasi o'tkazilishi kerak. Unda siz yoqlamaydigan qaror ovozga qo'yilgan. Siz va yana bir juda kam sonli deputatlar uni yoqlamasligi hammaga ma'lum, tushunarli. Lekin baribir ko'pchilikni ovoz bilan qabul qilinadi. Ya'ni shunday sessiya turibdi. Unga borishingiz kerak. Va shaxsiy holat. Oilangizda bir shunday bir shaxsiy holat yuzaga keldiki, uni ham qilmasangiz bo'lmaydi. Yoki shu ishni qilsangiz juda katta foyda olasiz. Yoki va hokazo. Ya'ni u sizning shaxsiy hayotingizga juda qattiq ta'sir qiladigan bir holat. Ijobiy, salbiy tomondan bo'lishi mumkin, lekin juda qattiq ta'sir qiladigan, ya'ni unda ishtirok etishingiz kerak. Ya'ni oddiy odam bo'lsa, u shunda ishtirok etib qo'ya qolardi. Endi siz deputatsiz. Deputat bo'lib ham boshqa deputatlardan fikri sal boshqacharoq. O'sha qo'yiladigan, ovozga qo'yiladigan qaror bo'yicha sizning fikringiz boshqacha. Lekin sharti shundayki, bu hozirgi vaziyatda bir sharti bor. Sizning ovozingiz hech narsani hal qilmaydi. Demak, siz tanlashingiz kerak.
sessiya majlisi yoki shaxsiy holat masalasini hal qilish. Endi aynan xuddi shunaqa holat hozircha yuz bermadi, lekin shunga yaqin bo'lgan holat bo'ldi. Qaysiki bir vaqt o'zida sessiya kunida menda bir loyiha taklif qilishayotganida o'shanda ishtirok etsam, kengizda qanaqadir manfaatdorlik bor edi. Kichkina masada manfaatdorlik, lekin sessiya vaqtiga to'g'ri kelib qolganligi uchun ikki marta shu holat bo'ldi. Bittasida sessiya kuniga, bittasiga doimiy komissiyani kuniga men mas'uliyatni ko'proq his qilgan holatda doimiy komissiyada ham ishtirok etdim, sessiyada ham ishtirok etdim. Nimaga? Chunki saylovdan oldin biz va'da berganda nima deb aytgan edik? Qaysiki imkon qadar sizlarga yaxshi bo'lish uchun harakat qilamiz deb. O'sha harakat qilish haqidagi va'dani oqlash uchun sessiyada ishtirok etdim. Lekin bu anglatmaydi, men o'zimni shaxsiy hayotimni unutib yuborganligimni, o'zimni oilamni oldidagi mas'uliyatni esdan chiqarganligimni anglatmaydi. Bunda sizda qanaqadir chegara bormi? Ya'ni necha marta shu narsani takrorlashingiz mumkin? Ya'ni to'g'ri kelib qolaversa, qolaversa nechinchisidan keyin boraydi deyishingiz mumkin? Endi hozircha shunaqa holat bo'ldi. Men o'ylamayman har doim shunaqa sinov bo'ladi deb. Va qanaqadir vaqtni korreksiya qilish imkoniyati bo'ladi. Siz Xudodan so'raysiz to'g'ri kelmasligini. Endi bir-biriga. Ha, manaqa narsa. Hozir vaziyat etishim kerak. Saylovdan oldin men ishdan bo'shagan edim. Ayniqsa saylov uchun. Saylov jarayonida samarali faoliyat yuritish uchun hali ham ishga kirmadim. Shu jarayon bo'lganligi uchun bu parallel kelib qoldi. Ertaga o'z hayotimni izga tushirib olganimdan keyin menimcha bunaqa sinov kamroq bo'ladi. Unda yana alohida suhbat qilamiz. Xudo xolasa. Hop, endi qisqa savol javobini lekin bilmadim. Toshkent bosh plani bormi? Toshkentning bosh plani yo'q. Men bilganim bo'yicha bu masalada sessiyada savol qo'yildi. Toshkent shahar hokimi oldiga shu masala qo'yilganda bir javob berdilar. Javob shundan iboratki, ertaga Toshkent shahrida propiska muammosi ko'tarilyapti. Xabaringiz bo'lsa kerak, ya'ni Toshkent shahrida propiska bilan bog'liq masalani kun tartibidan olib tashlash huquqiy nuqtai nazardan. Shunday bo'ladigan bo'lsa, tashqaridan Toshkent shahriga ko'chib kelishi mumkin bo'lgan ma'lum bir sondagi aholi bor va o'sha aholining kelishi o'ziga yarasha qo'shimcha yuklamalarni beradi. Bu ijtimoiy obyektlar bo'lgan bog'cha, poliklinika, maktab va boshqa obyektlar bunga ehtiyojni birdan oshirib yuboradi. Agar hozir biz Toshkent aholisini bugungi kundagi soni bo'yicha bosh planni tasdiqlab qo'ysak, yana qanchadir deylik 1 million, 2 million inson qo'shiladigan bo'lsa, o'sha insonlarga xizmat ko'rsatish darajasidagi ijtimoiy obyektlar mavjud bo'lishi kerak. Yo'llar, tarmoqlar va boshqa o'sha shahar infrastrukturasi bilan bog'liq bo'lgan obyektlar bo'lishi kerak va u narsa siz aytayotgan bosh planda aks ettirilishi kerak. Shu holat o'sha bosh planning oxirigacha qabul qilinishiga bir to'xtam kelishga xalaqit beryapti. Qancha million inson sig'dirilishi kerak bu hududga va u insonlar aynan shu hududga sig'dirilishi kerakmi yoki shahar kengayishi hisobiga sig'dirilishi kerakmi degan masala kun tartibida turganligi uchun bu bosh planni tasdiqlash kechikayotganligini Toshkent shahar hokimi bildirdilar va o'ylaymanki bu mantiqli javob bo'ldi. Keyingi savol. Toshkent shahar hududi kengayishi kerak deb hisoblaysizmi? Xo'p, Toshkent shahar hududi kengayishi kerakmi, kerak emasmi masalasi ko'p deputatlar yoki umuman mutasaddilar, fuqarolar tomonidan har xil fikr bildirilyapti. Umuman olganda men shaharni qisman kengayishi noto'g'ri bo'lmagan bo'lardi deb o'ylayman, chunki biz bilamiz, Toshkent shahri poytaxt shahar va poytaxt shaharlarining kengayishi rivojlangan davlatlarning katta shaharlariga nisbatan oladigan bo'lsak, bu normal holat, ya'ni kengayish bo'ladi. Ehtiyojdan kelib chiqib, tabiiy ehtiyoj ham bu, chunki katta megapolis shaharlarda aholi soni ko'p va o'z-o'zidan kengayishga ehtiyoj paydo bo'ladi va kengayadi. Shu bilan birga men aytgan bo'lardimki, hududiy kengayish bilan birga Toshkent shahri aholisi ham ko'payishi kerak. Demak, siz hozir shahar aholisi kam deb hisoblaysiz? Toshkent shahri aholisi megapolis bo'lishi uchun kamlik qiladi, chunki biz bilamiz, haqiqiy megapolislarning aholisi 8, 9, 10, 30 milliongacha bo'lgan aholisi bo'lgan shaharlar bor. Bu aholini ko'payishi infrastrukturani rivojlanishini tezlashtirib yuboradi.
o'sha hududdagi infrastrukturani rivojlanish bilan birga mehnat resurslarini ko'paytiradi va o'sha hududda yashayotgan insonlarni turmush farovonligini ancha ko'tarib beradi. Bu shaharni ham o'sha yerda yashayotgan aholini hayotini yaxshilaydi, ham shaharni xalqaro reytingini oshiradi. O'zbekiston Markaziy Osiyoning markazida joylashganligi va O'zbekistonning poytaxti Toshkent atrof hududdagi boshqa shaharlarga hattoki poytaxt shaharlarga nisbatan juda ham qulay imkoniyatga ega ekanligini oladigan bo'lsak, yaqin tarixda Markaziy Osiyoni eng katta, eng yirik megapolisiga aylanish imkoniyati bor Toshkent shahrida. Nega Toshkentda tramvay va trolleybuslar yo'q? Tramvay, trolleybuslar yaqin tarixda bor edi, biz ko'rgan edik, bor edi va u narsa iqtisodiy jihatdan men nazarimda o'zini oqlamadi va u saqlab qolish uchun zarurat ko'rinmadi. O'zumuman olganda jamoat transporti nuqtai nazaridan Toshkent shahrida bugungi kunda jamoat transporti shahar sozlik talablari nuqtai nazaridan talabga javob beradi deb o'ylamaymanmi? Saynovoldi kampaniyasida shu masalani ko'targan edik. Qaysiki Toshkent shahri poytaxt sifatida va megapolis sifatida bugungi talabiga javob bermaydi. Buni jiddiy isloh qilish kerak. Mana hozir shahrimizda avtomobillar ko'paygan sari tirbandliklar oshib boryapti. Yo'l harakat xavfsizlik qoidalariga amal qilish qiyinlashib boryapti. Shu bilan birga aholini ham harakatlanishda noqulaylik keltirib chiqaryapti. Mana shu noqulayliklarni kamaytirish uchun aholida shaharda yashash qulayligini oshirish uchun jamoat transporti samarali yo'lga qo'yilgan bo'lish kerak va soatlik ishlaydigan bo'lish kerak. Ma'lum bir vaqt mobaynida transport orqali shaharni istalgan nuqtasidan istalgan boshqa nuqtasiga yetib oladigan formatdagi jamoat transporti bor bo'ladigan bo'lsa, odamlarni shaxsiy avtomobili bilan harakatlanishga ehtiyoj kamayadi. Bu rivojlangan davlatlarning katta shaharlarida shu narsa yo'lga qo'yilgan va shu sababli ham tirbandlikning ma'lum bir qismini oldini olish mumkin. Unaqa gap ko'p. Deputat sifatida bizni xursand qiladigan bir jihat bor sizda. Siz ya'ni sizda hayotingizdagi sizda o'zingizni tutishingizda sizda deputatlik bilan oddiy odamligingiz bir xil bizning nazarimizda ko'rinadi. U shunaqa? Menimcha shunaqa. Ya'ni deputat bo'lganingizdan keyin o'zgardingizmi yoki o'shamisiz? Qanaqadir. Xo'p, o'zgarish masalasiga keladigan bo'lsak, Winston Churchillni bitta gapi bor, chiroyli gap. Faqat ahmoq odamgina fikrini o'zgartirmaydi dedi. Bu nima degani? Bu bir qarashda g'alatiroq eshitilishi mumkin. Bu degani haqiqiy sizni qabul qilishingiz mumkin bo'ladigan darajada dalil kelgandan keyin, isbot kelgandan keyin fikr o'zgartirmaydigan bo'lsangiz, bu ahmoq bo'lishingiz kerak uni o'zgartirmaslik uchun degan ma'noda. Ya'ni inson vaqt o'tgan sari hayotdagi o'sha tajribasi, ilmi yoki voqealarga munosabati ko'rgan kechirganlar natijasida fikrlarini o'zgartirib, o'stirib, shakllantirib, to'lishib boradi. Bu normal holat. Ya'ni o'zgarmaslik mumkin emas, o'zgaradi baribir. Lekin o'zgarish o'sha insonning keskin haligi nima deymiz, eng oliy tuyg'ulari bor-ku, haligi e'tiqodiy prinsiplari, o'shalarga zid kelib qolmasa bo'ldi. Shunaqa deb o'ylayman. Va shu nuqtai nazardan men o'zgarmadim. Unda sizga savol. Hokimlar saylanish kerakmi yoki tayinlanish kerakmi? Hokimlar o'zimman menga qolsa juda ko'p o'sha lavozimlarni saylangani maqsadga muvofiq. Menga qolsa deganda siz deputatlik maqomidan aytyapsizmi yoki oddiy inson sifatida? Oddiy inson sifatida ham deputatlik maqomidan kelib chiqib ham saylansa maqsadga muvofiq bo'ladi deb o'ylayman, chunki saylovchilarning oldida qanchalar mas'uliyat his qilish nuqtai nazaridan ikkinchidan saylanish uchun inson nimagadir loyiq bo'lishga harakat qiladi shu nuqtai nazaridan. Lekin bizda bir noto'g'ri tushuncha bor. Masalan, savolingiz mazmunini tushundim. Ya'ni Toshkent shahar hokimi yoki viloyat hokimlari, tuman hokimlari saylansa yaxshiroq ishlarmidi degan ma'noda savol bermoqchisiz menimcha. Odamlarda go'yoki hokim kim tomonidan tayinlanadi degan tushuncha bor. Aslini olganda unaqa emas. Aslini olganda O'zbekistonda viloyat hokimlari ham, tuman hokimlari ham, shahar hokimlari ham saylanadi, faqat deputatlarga o'xshab xalq tomonidan emas. Deputatlar saylagan xalq saylagan deputatlar orqali saylanadi. Ya'ni hokimni deylik Toshkent shahar hokimini biz birinchi sessiyada hokim sifatida saylovga qo'yilganda ovoz berib saylaganmiz. Yana qo'shimcha nomzod bo'lganmi unda? Yo'q, bitta nomzod bo'lgan. Va saylandilar. Bunga ko'pchilik rozi ovoz berdi. Demak, ko'pchilik ovozi bilan? Ko'pchilik ovozi bilan nomzod o'tdi, hokim bo'ldi. Men o'ylaymanki, bundan boshqa nomzod hozirgi kunda voqelikka real qaraylik,
Jahongir Ortiqxo'jayev hokim sifatida kelganlaridan keyin Toshkentda juda ko'p o'zgarishlar bo'ldi. Tan olishimiz kerak, shahar infrastrukturasi nuqtai nazaridan va shu jumladan shahar hokimiyatini hokimiyat struktura sifatida ancha ochilganligini ko'rdik. Hokim sifatida intervyuni biz endi ko'rdik, tan olaylik bu narsani. Va boshqa o'zgarishlar bor. Endi hammasini hozir sanaydigan bo'lsam ko'p narsa. Bu menimcha shu nomzod haqiqatda loyiqligini bugungi kunda shu odam hokim sifatida o'zini oqlayotganligini menimcha bildiradi. Sizningcha shahar viloyat hokimlari siyosatchi bo'lish kerakmi yoki ko'proq tadbirkor? Endi tadbirkor siyosatchi agar buni oddiy tushuncha sifatida oladigan bo'lsak, tadbirkor ro'yxatdan o'tib faoliyat yuritadi, siyosatchi o'zini ya'ni umumiy maqsadlari sari siyosiy harakatlar bilan ketadi. Ma'lumki, tadbirkorlik xususiyatiga ega bo'lgan siyosatchi bo'lsa yaxshiroq bo'ladi. Nimaga? Chunki har qanaqangi hokim yoki qanaqadir mansabdor ish yuritish jarayonida bugungi kun talablaridan kelib chiqib qaror qabul qilish darajasidagi malakaga ega bo'lmasa, undan samara olish qiyin. Faqat haligi nazariy bilimlar bilan, faqat chiroyli gaplar bilan yoki deylik, eskidan qolgan do'q qurib, maylis o'tkazib masala hal qilish qiyin-da. Bugungi kunni talabi o'sha tadbirkor bo'lishni, bir tomondan tadbirkor bo'lishni, ishning ko'zini bilishni, qaror qabul qilayotganda real hayotga qanchalik mosligini his qilishni taqozo qiladi va shu nuqtai nazardan hokim yoki boshqa mansabdor insonni tadbirkorlik ruhiyati bor bo'lishi yaxshi. Shu savol bilan sizni qiynab qo'yishga harakat qilamiz. Mayli. Xalq deputatlari Toshkent shahar kengashidagi hamma deputatni taniysizmi? Shaxsanmi? Shaxsan emas. Ko'chada ko'rib qolsangiz, shu odam deputatligini aniq bilasiz? Aniq bilaman. Ism familiyasi bilan. Endi ism familiyasi bilan hammasini to'liq bilaman deb aytsam yolg'on bo'lar, lekin hamma deputatlarni taniyman. Bitta narsa mana shu yerda qo'shimcha qilib ketish xohlardim. Ko'pchilik deputatlarga nisbatan qanaqadir negativ kayfiyat shakllanib qolganligidan kelib chiqib, chunki o'zimiz ham endi xalq orasida yuribmiz, gaplashyapmiz, yaqinlarimiz orqali shu kayfiyatni his qilib turibmiz. Tan olishimiz kerak, Toshkent shahar xalq deputatlari kengashida o'tirgan deputatlarning ichida haqiqatda jonkuyar, haqiqatda yaxshi, ya'ni inson sifatida hurmat qilishga loyiq bo'lgan insonlar kam emas. Haqiqatda o'sha jon fido qilib savol-javoblarda ishtirok etib, u boy aytganidek, deyarli hech qanaqa imtiyoz yo'q bo'lsa ham, deyarli hech qanaqa maosh to'lanmayotgan bo'lsa ham, o'sha majlislarda o'zini faolligini ko'rsatib, kun tartibigacha masalalar qo'yilsa, o'sha masalalarni o'sha doimiy komissiyalarda kelib, muhokamalarda ishtirok etib, boshqa qilib faollik bildirishyapti. Men o'ylaymanki, yaxshi insonlar ko'p. Biz kutgan deputatlar bor deymiz. Bor. Va ular ko'pchilik. Davlat deymiz, davlat organlari yoki mana deputatlardan talab qilishda kuchlimiz, doim so'raymiz buni. Endi shunaqa bir savolni siz nima deb o'ylaysiz? O'zi bor imkoniyatlardan shu demokratiyaning bor elementlaridan xalqimiz qanchalik foydalanyapti? E'tibor bergan bo'lsangiz, juda ham negativ kayfiyat kuchayib ketdi. Juda ko'p narsaga. Bu siyosatchilarga nisbatan, deputatlarga nisbatan, hokimiyat vakillariga nisbatan istalgan yangilikka nisbatan negativ kuchayib ketdi. Nimaga shunaqa degan savol bo'ladigan bo'lsa, aholida endi bu ochiq tan olishimiz kerak. Mana rivojlangan davlatlarda yashashni hamma xohlaydi-da, rivojlangan davlatlar darajasida yashashni. Lekin Amerikada ham, Angliyada ham yoki istalgan Yaponiya bo'lsin, avval rivojlantirib, keyin kelinglar endi marhamat yashanglar deyilmagan-da. Hamma o'sha hududni egalari, o'sha hududni xalqi, o'sha davlatni rivojlangan davlatga aylantirgan. Boshqacha qilib aytganda, rivojlanishni o'zidan boshlagan va o'sha o'zidan boshlangan rivojlanish davlat ko'rinishida namoyon bo'lgan desak to'g'riroq bo'ladi. Bizda shunaqa fikr shakllanib qoldiki, go'yoki menga kimdir nimadir qilib berish kerak. Hokim qilib berish kerak, bosh vazir qilib berish kerak, prezident qilib berish kerak, deputat qilib berish kerak, tadbirkor qilib berish kerak, investor qilib berish kerak degan shunaqa shakllanib qolgan. Bu yaxshi emas, qaysiki mas'uliyatni o'zimizdan boshlashimiz kerak. Ko'pda shu narsa bor, go'yoki o'sha tanqid qilayotgan, negativ fikr bildirayotgan insonlarni yaxshilab kuzatsangiz, ana aybdor, mana aybdor, mana hamma aybdordi. Go'yo hamma aybdor, bitta bu inson aybdor emasdi. Qolgan bitta insonni ko'rsangiz, unda ham xuddi shunaqa. Ya'ni o'zidan boshqa hamma aybdor qilish. Bu agar masalan sal boshqacharoq qaraydigan bo'lsak, go'yoki hamma aybdor, men farishtaman degan ma'no kelib chiqadi. Tan olaylik, unaqa emas.
Masalan, mana farishta emasman, boshqa insonlar ham xuddi shunaqa. Kamchilik hammamizda ham bor. Rivojlanishni xohlasak, o'zimiz ham rivojlanishimiz kerak. Ya'ni o'zimiz rivojlanamiz, keyin islohni o'zimizdan boshlaymiz. Islohni o'zimizdan boshlashimiz kerak-da. Ana o'shanda shu bilan birga faqat endi o'zim bilan ya'ni isloq qilishim kerak ekan deb g'orga kirib o'zini o'zi isloq qilish shart emas. Shu jamiyatda yashaydi, kamchiligini ko'rdi, o'zini ustida ishlaydi, muammosini hal qiladi va shu bilan birga o'sha muammosini hal qilish mobaynida kimdir to'siqqa duch kelgan bo'lsa, qolgan odamga ham turtki beradi. Inson to'g'rilik mashinasini deydi. Yaxshilikka o'nglaniylik, turmushimizni yaxshilaylik, qanaqadir illatlarga qarshi kurashaylik deydi. O'shanda bu to'g'riroq bo'ladi. Lekin boyi kuzatishimni davomi shundan iboratki, go'yoki jamiyat, davlat va xalqdan iborat bo'lib qolganda bizda hozir. Shunaqa tushuncha bor. Tanilishimiz kerak, davlatda o'sha mansabdorlari ham marsdan tushmagan. Xalq vakili, kimidir tog'asi, kimidir amakisi, ammasi, xolasi, adasi, ukasi, akasi deb misol uchun. Bu degani shu jamiyatda bir vakili. Deylik, o'sha poraxo'r agar qaysidir forma kiygan odam bo'ladigan bo'lsa, o'sha forma kiygan odam yomon ish qilyapti. Biz ko'rib turibmiz. Haqoratlashga, la'natlashga, so'kishga juda ustamiz. Lekin tan olishimiz kerak, o'sha so'kayotganlarni 10 tasdan 9 tasi aylanib bir yumalab shu formani kiyib olsa, u ham xuddi shunaqa yukundan battaroq ish qilyapti. Demak, muammo formada emas. Muammo o'zimizda hamda. O'sha sizni soliq to'lamading deb yoqingizdan olib, qiynab sizdan pora talab qilayotgan inson bo'ladigan bo'lsa, lekin soliq vaqtida to'lamasdan o'zimiz ham qonun buzyapmiz-da. U qonun buzsa, biz ham u qonunni buzyapmiz. Ya'ni muammo formada yoki davlatda yo unda bunda emas, muammo o'sha jamiyatimizning o'zida. Biz o'zimizni ham isloq qilishimiz kerak, o'zimiz ham o'sha qonun ustuvor bo'lishi uchun o'zimiz harakat qilishimiz kerak. Qing'irlikning yo'lini emas, qonun yo'lini talab qilaylik. Qonun yo'li bilan jamiyatni isloq qilish mumkin. Bu yangi Amerika ochish emas, butun rivojlangan davlatlarning maktabi shu. Qonun ustuvor jamiyatda har qanaqangi narsani yo'lini topish mumkin va u tartib bo'ladi. Bemalol insonlar o'zini haq-huquqini himoya qilish nuqtai nazaridan. Qonun bor, adolatli sud ta'minlanadigan bo'lsa, bemalol siz o'z huquqingizni himoya qilib olishingiz mumkin bo'ladi. Shu nuqtai nazaridan o'ylaymanki, masalan, davlat, jamiyat yoki davlat xalq demasdan turib, davlat ham bizniki, chunki qonun nuqtai nazaridan konstitutsiyada yozib qo'yilgan, davlatni yakka yagona manbai bu xalq. Xalq bo'ladigan bo'lsa, biz bo'lsak, davlat rivojlanish uchun bizdan boshqa kuchni o'zi yo'q. Hech kim biz uchun kelib O'zbekistonni rivojlantirib bermaydi. Bizda bemalol deylik, davlat mansabdorlarini tanqid qilinyapti. Forma kiyganlarni tanqid qilinyapti. Deputatlarni tanqid qilinyapti. Yoki kim xonanda, artistlar, boshqalarni tanqid qilinyapti, boshqa-boshqa. Istalgan soha vakilini tanqid qilish mumkin bo'lyapti-da, lekin tan olishimiz kerak, o'sha xalqni tanqid qiladigan bo'lsak, deylik 34 millionli xalqni hammasini baravar tanqid qilib bo'lmaydi. Ma'lum bir katta qismi deylik, o'zimizga bo'yi yetganingizda mentalitetdan kelib chiqib illatlarimiz bor. O'sha rivojlangan davlatlarni xalqlarida bo'lganga o'xshagan. Ya'ni biz xos bir qanaqadir farishtalar jamiyati emasmiz, tan olaylik, unaqa jamiyatda o'zi yer yuzida yo'q. Qanaqadir illatlarga egamiz, o'sha illatlarni tanqid qilsangiz ko'tara olmaydigan shunaqa holatdamiz. Tan olishimiz kerak, bu yaxshi emas. Chunki rivojlangan davlatlarni aholisini bugun kuzatadigan bo'lsak va yaqin tariximda yaxshilab o'rgansangiz ilmiy jihatdan, ularda ham qanaqadir illatlar mavjud bo'lganligini, o'sha illatlarga qarshi kurashish uchun jamiyat o'zida iroda topa olganligini ko'ramiz. Va shuni qonunlarda aks ettirishgan va o'sha qonunlarga qat'iy amal qilishgan. Shu yo'l bilan o'sha jamiyatdagi o'sha illatlardan qutulishgan. Biz ham shunga o'tishimiz kerak. Ya'ni jamiyatda qanaqadir illatlar mavjud. O'sha illatlarni tashuvchi sifatida o'zimiz aybdormiz. Bu har xil illat bo'lishi mumkin. Uni berkitgandan ko'ra payt kelganda shuncha narsani ochiq aytayapmizmi? Kerak bo'lsa davlat tashkilotidagi mansabdor shaxslar bo'ladimi, deputatlar bo'ladimi, bular tanqid qilinayotganda shu tanqidlarni ham ko'tarishimiz kerak, o'rganishimiz kerak shunga. Va bu narsa ertangi kunga rivojlanishga qo'yilgan to'g'ri qadam bo'ladi deb o'ylayman. Chunki o'zimizda mavjud bo'lgan illatlarni ga qarshi kurashmasdan rivojlanib ketishimiz mumkin emas. Xalqdir aytganda yana o'sha o'xshamadi. Rahmat. Lekin juda bir chiroyli suhbat va ochiq gapirganingiz uchun yana bir bor tashakkurlarimizni bildiramiz. Rahmat. Kelgusi faoliyatingizda, ayniqsa deputatlik faoliyatingizda muvaffaqiyatlar tilaymiz. Inshaalloh o'ylaymiz, biz kutgan o'sha haqiqiy deputatlardan biri bo'lasiz va qolganlar sizdan o'rnak olib xalq vakillari ham, umuman deputatlar barcha shu o'rnak olib, ya'ni o'zining fikrini ochiq bayon qilish, o'zining fuqarolik pozitsiyasida turib fikr bildirish qolganlar ham o'tishadi. Umid qilamiz. Inshaalloh va yurtimiz o'sha
rivojlanib, biz kutgan natijalarga erishamiz. Harakat qilamiz. Rahmat. Ye rahmat.